tilanchilik ayrimlar uchun mehnat qilmay oson daromad topish manbayiga aylangan. Yo'llarda sadaqa so'rashni odat qilib olganlar nafaqat o'z hayoti, balki avtomobillar harakatlanishiga ham xalaqit beradi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 188-moddasida shunday deyiladi: "Tilanchilik qilganlik uchun eng kam ish haqining 1 baravaridan 3 baravarigacha miqdorda jarima solish yoki 15 sutkagacha ma'muriy qamoq jazosi belgilangan. Biroq o'tkazib kelinayotgan chora-tadbirlar ayrim qo'shtirnoq ostidagi uddaburonlarga ta'sir qilmagan shekilli, viloyatda 940 nafar tilanchilik bilan shug'ullanayotgan fuqarolarni shaxsini aniqlash uchun profilaktik suhbat o'tkazib, ularga kelgusida bu ishlarni qilmasliklari uchun tayanch punktlariga oborilgan. Shundan 9 nafar tilanchiga nisbatan sudga olib chiqilib, ularga ogohlantirishlar berilgan. Biz ham Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi patrul post batalyoni xodimlari bilan hamkorlikda yo'l chetida, aholi gavjum joylarda, bekatlarda turib, oson pul topishni odat qilib olganlar faoliyati yuzasidan targ'ibot ishlarini olib bordik. Ularga qilayotgan ishlari haqida savol bersak, barchasi ehtiyojni bahona qiladi. O'zingizga yoqadimi shu? Yo'q, endi majburlikdan chiqdim-da. Bitta jiyancham bilan chiqardim. Otam kasal, ko'zlari bitta ko'zlar ko'rmaydilar. Onamda yuraklari mazasi yo'q. Otam yaxshi bo'lganlari, otam bizni boqardi. Hozir otam ko'zlari nima bo'lib qoldi, shunga chiqmayaptilar. To'g'ri, hayot past baland yo'llardan iborat. Ro'zg'or tashvishi hammada ham bor, lekin bu mehnat qilmay kimningdir bir siqim noniyu puli evaziga kun ko'rishni oqlamaydi. Biz ularni harakat qilishiga, ishlashiga undadik, yo'l-yo'riq ko'rsatdik, ammo ayollar daftariga biz unaqa narsaga tushmaymiz. O'qimaganmiz, qanday tushunsanglarsa. O'z umuman xabardormasiz. Unaqa narsalarga umuman bilmayman. Ota kasbda, ona kasbda chiqqan. Yoshligingizda o'zingiz qaysi kasbni orzu qilgansiz? Kim bo'lishni orzu qilgansiz? Men o'qimaganman. Maktabga borgansizmi? Ha. Nimaga? Tengdoshlaringiz maktabga borsa havas qilmagansiz. O'zingiz xohlamagansiz o'qishni. Buni qarangki, umrini yo'l chetida o'tkazayotgan ko'plab haydovchilarga tanish 63 yoshli otaxonning so'zlayotgan gaplari bizni ajablantirdi. Mashinadan mas so'ramang. Xohlagan beradi, xohlamagan yo'q. Men u to'xta, menga bir narsa ber demayman. U yo'g'i u. Keladi, yopishib oladi. To'xta, menga ber. Farzandlarim bitta shofir, bittasi quruvchi. Sizga qarashmayaptimi? Yo'q, qarashadimi? Zerikkandan chiqaman. Islom dinida ham imkoniyatdan kelib chiqib zakot berish, yordam ko'rsatish farz etilgan. Biroq har doim ham sadaqa berishning imkoniyati bo'lavermaydi. Noiloj berasiz endi. Ularga odam noqulay bo'lib qoladi haqiqatdan ham odam. Berganimiz yo'q, lekin ularga hech ham. Hajdo bezor qilaversa, beraverga biz. Yuqorida aytganimizdek, biz hech kimni qoralamoqchi, omma oldida izza qilmoqchi emasmiz. Masalaga chuqur qaraydigan bo'lsak, ishsizlikning oqibati o'quvsizlik va huquqlarni bilmaslikdadir. Jarayonni kuzatar chog'ida bu so'zlar o'z isbotini topganiga amin bo'ldik. Biz vaziyatga xolisona yondashdik. Xulosa esa o'zingizdan.